Beshinchisi. Beshinchisi ham anchagina oson savol. Kosinus alfa 3 taqsim 5 0 dan katta alfa kichkina pi taqsim 2 alfani oralig'i. A sinus alfaga teng ekan. B teng ekan tangens alfaga. S teng ekan kotangens alfaga teng ekan. Bo'lsa ABS'larni o'z tartibida joylashtiring deyapti. Xo'p, birinchi chorak e'tibor bersanglar, alfa birinchi chorak bo'lgani uchun hammasi nima bo'ladi? Birinchi chorakda musbat bo'ladi. Sinus, tangens, kotangens hammasi musbat bo'ladi. Demak, kosinus 3 taqsim 5 ga teng bo'lsa, sinus nimaga teng bo'ladi? 4 taqsim 5 ga teng bo'ladi. Tangens nimaga teng bo'ladi? Sinus taqsim kosinus edi. Sinus taqsim kosinusga teng. Demak, mana uni bunga bo'lib tashlasak 4 taqsim 3 mi? Bu esa nima bo'ladi? 3 taqsim 4 bo'ladi. Yaxshi. Shunga teng bo'lyapti. O'sish tartibida joylashtir deyapti. Eng kichkinasi bu yerda S bo'lyapti. Keyingisi A bo'lyapti. Undan keyingisi esa B bo'lyapti. Mana B 1 dan katta bo'lyapti. Endi 3 taqsim 4 ga qaraganda 4 taqsim 5 kattaroq hisoblanadi. Mana 0.75 deb tushunsanglar, bu 0.8 degani. Shuni hisobidan S A B ekan javobi. 5 ta javobi S javob bo'lyapti mana. 6-si. 6-siga keldik. Kosinus 15 gradus minusdan ilzosda 3 kosinus 15 gradus. Mana shu savollar tushganda mana Zinnura bilan Nurmuhammadga ishlay olganmi, yo'qmi, Xudo biladi. Xo'p, yaxshi. Kosinus 15 gradusda nimaga teng edi? Maqsudbek? Ha. Tez aytma, video tushyapsan. Videolarni tashlab qo'yaman, o'lasan. Abram aytqani? 2 plus ilzos 3 taqsim 2 da. To'g'rimi? Shunaqada. Sinusligi xuddi shuni minuslik javob bo'lardi. Xo'p, mana shunga teng edi. Mana bu ikkalasidan kosinus 15 gradus olib chiqaman. Qavs ichida 1 minus ilzos 3 bo'lib qoladi. O'rniga qo'yamiz mana uni. O'rniga qo'yamiz. Mana buni esa bunday deb yozib olamiz, qaranglar. Kvadratga oshirsa nima bo'ladi bu? Kvadratga oshirsak, buni kvadrati 1, buni kvadrati 3. 4 minus 2 ilzosda 3, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Faqat hozir mana musbatmi, manfiymi mana shu qavs? Ha? Manfiya. Biz bu yoqqa minus chiqarib qo'yishimiz kerak-da. Hozir mana ildizdan chiqarayotganimizda musbat qilib chiqazamiz-ku, to'g'rimi? Musbat qilib chiqazganimizdan keyin nima chiqib keladi buning ichidan? Ilzos 3 minus 1 chiqazamiz-da. Keyin mana bu holatga endi dastlabki holatga qaytish uchun mana minus ta'sir qilsak joy almashib bo'ladi. Shuning uchun oldiga minus qo'yib chiqarishimiz kerak. Shu turishda hozir manfiy hisoblanadi. Xo'p. Yaxshi. Minus. Ana endi bu yoqqa olib kelamiz buni. Ilzosda 2 plus ilzosda 3. Mana bundan 2 ni olib chiqib olaman ilzosda 2 qilib. Shunda 2 minus ilzosda 3 bo'ladi. Ko'paytirilgan ilzosda 2. Mana ilzosda 2 ni olib chiqdim bundan. Taqsim 2 bo'lyapti. Hamma tushundimi? Ilzosda 2 ni olib chiqib oldim mana shunaqa qilib. Mana bu ikkalasini mana beradi bizga. Bitta pluslik, bitta minuslik. Kvadratlar ayirmasi ilzosida 4 minus 3 bo'lib qoladi. Undan nima chiqib keladi? 1. 1 dan ilzam 1 bo'ladi. Demak, javobi minus ilzosda 2 taqsim 2 ga teng bo'lar ekan. Yaxshi, javobimiz D javobi ekan. Xo'p, 7-si. 7-sida nima deyapti? Sinus 8 gradus plusdan
kosinus 22 gradus kvadrati plus sinus 22 gradus plus kosinus 8 gradus. Mana da oson savollar nisbatan ko'rsanglar mana miyalanga yechim keladi. Faqat shu kam topganlar yaxshi emas bu. Yaxshilikka olib bormaydi. Imtihonda yig'lab yurasizlar keyin. Hayotdan xafa bo'lib, hozir o'qimasak. Xo'p, buning ham boshqa xillari tushadi. Mana burchaklar har xil bo'lgan bir 4 ta savol tushadi. Men bittasini oldim. Bittasini ishlash o'rgansanglar bo'lib qolgani oson bo'ladi. Demak, kvadratga oshirib chiqamiz. Mana sinus kvadrat tak 8 gradus plusdan 2 ta sinus 8 gradus kosinus 22 gradus bo'ladi. Plus kosinus kvadrat 22 gradus. Plusdan bunisini bu yoqdan yozaylik. Plus mana kvadrati sinus kvadrat 22 gradus plusdan 2 ta sinus 22 gradus. Demak, kosinusni birinchi yozayin. Hozir nima uchunligini keyin tushuna olasizlar. Sinus 22 gradus. Ikkilangani mana a kvadrat 2ab plus b kvadrat, a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat bo'ladi. Kosinus 8 gradus kvadrat. Xo'sh. Mana bu bilan mana nimani beradi bizga? Nurbek 1 deb beradi. Bu bilan buchi? Bular ham 1 deb beradi. Mana bu bizga nimani beradi? 2 ni olib chiqib olamiz ko'paytuvchi qilib, qolgani sinus 8 qo'shilgan 22 ni beradimi? Alfa plus betani ochib chiqsanglar shunaqa bo'lib qolaydi-ku. Shu. Xo'p, mana bu 2 bo'lib qolsa, mana sinus 30 gradusni 1 taqsim 2 bu bilan qisqarib ketsa 1. Javobi 3 chiqib qolgan. Shundaydan bir 4 xil savollar tushgan. Nur Muhammadlar ishlaganiga shubham bor shular. Sinus 8 o'rnida 10 ta qovun. Biz 5 ta tarbiz deb turganda ishlab beraydi u. Javobi siz yo'q. Xo'p, 8-inchisi sinus 11 gradus ayrilgan sinus 49 taqsim 1 minus 2 ta kosinus kvadrat 54,5. Xo'sh. Yaxshi. Qaranglar. Sinus alfa ayrilgan sinus beta. Nozim ayting qani? Formulasi qanaqa edi? 2 ko'paytirilgan kosinus minus emas, ko'paytma. Yo'q. Sinus alfa minus beta taqsim 2. Tushunarlar? Minusga bo'la bormi? Xo'p, shu bo'yicha tepani ayirib olamiz. Barobar 2 ta qo'shamiz birinchi. Qo'shsak 11 ga 49 60 bo'ladi. 2 ga bo'lib tashlasak kosinus 30 gradus bo'ladi. Keyin ayiramiz. 11 dan 49 ketsa minusdan 38 bo'ladi. Shu minus hisobiga mana qo'y nima chiqib qoladi? Minus chiqib qoladi. 2 ga bo'lib tashlasak sinus 19 gradusmi? Shuni beradi. Taqsim bu ne qaranglar. Buni darajasini pasaytiramiz menimcha. Darajasini pasaytirsak chiqib keladi. 1 minusdan 2 ko'paytirilgan 1 plus kosinus. Mana alfa bo'lsa 2 alfa bo'lardi-ku darajasini pasaytirsak. Hozir 2 joyini almashtirsakmi? Bu ham to'g'ri. U ham to'g'ri. Mana bunaqa deyapmiz. 2 ta kosinus kvadrat 54,5
gradus minus 1 deyapti. Bu xuddi mana buni beradi. 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 bizga nimani beradi? Kosinus 2 alfani beraydi-ku. O'shani aytyapmiz. Mana minuslar ketayotgan. 2 mana 30 gradusda ildizosi 3 taqsim 2 bo'lyapti. Ildizosi 3 chiqayotgan xullas. Sinus 19 bo'lyapti. Xo'p, mana bu nimani beradi bizga? 2 ga ko'paytirsak 109 ni berar ekan-a? 109 ni berar ekan. Xo'p. Ildizosi 3 sinus 19 gradus. Mana buni kosinus 90 plus 19 gradus bo'lar ekan-a? Keltirishdan bu minusdan sinus 19 gradus bo'ladi. Ikkinchi chorakka tushyapti, chunki shuning uchun manfiy. Ildizosi 3 sinus 19 sinus 19 ga qisqarib ketsa minusdan ildizosi 3 ekan javobi. Javob bora. Javobi B javob ekan. Xo'p, yaxshi, 8 ta bo'ldi. 4 ta da pauza qilib olaveraylik.